Hamaga assalomu alaykum. Yangi uchastkam chiqdi. Yakkasaraysky rayon. Ulitsa Salomatina, ko'cha Salomatina. 3 sotuv, 6 ta xona, 3 qavatli uy. Mana bunaqa hovlilarimiz. 2 ta 3 ta mashina chiqsa bo'ladi. Bemalol. Avtomatik ochiladi darvozalari. Patologlari allaqabon. Fasadlari polnosti jitki traventindan qilingan. Mamnaqa. Uy ichkarida. Mahalla ham yangi. Zimni letni kuxnya bor. Zimni usulmas, letni kuxnya. Mamta faqat zelona zona qilsa bo'ladi. Gazonga xohlasangiz basseyn ham qilsa bo'ladi. Hammasi kanalizatsiya o'tkazib olgan, truba kanalizatsiya bor. Mana kirishimiz uyga. Kirganimizda mana bunaqa hol. O'chuv rangda ishlatilgan. Svet lampali ishlatilgan. Kirganingizda mana bitta xona. Xolisiz kabinet qilsa bo'ladi. Chap qo'limizda kuxnya, oshxona. Farduq qilingan, mashinka joy tashlangan. Agar kimdir xolisi. Chap qo'limizda ham zal. Otadigan mehmonxona. Sanozel. Tupuk qilingan. Mana bu xona. Mehmonlarga qisiz bo'ladi yoki yosh ko'ptaligi. Ikkinchi qavatga chiqamiz. Ikkinchi qavatimiz 4 ta xona, 2 ta sanozel bor. O'ng qo'limizda bitta xona. Chiroqlar yoqadi. Bitta xonamiz. Podsvetkasi bilan.